Farg'ona viloyatida tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanayotgan fuqarodan haydovchilar norozi. Sababi tadbirkor Farg'ona Marg'ilon yo'nalishida qatnaydigan har bir haydovchidan asossiz ravishda pul talab qilgan. Zordan zo'r chiqishi mumkin, ammo hech kim qonundan ustun bo'la olmaydi. Qo'shtirnoq ichidagi ishbilarmon va zo'ravon fuqaro faoliyati tegishli idoralar tomonidan o'rganildi. Oxir-oqibat huquqbuzarlik sodir etgan shaxs 15 sutkaga qamaldi. Joriy yilning 5-noyabr kuni Farg'ona Marg'ilon yo'nalishida qatnovchi haydovchilar bir kunlik chipta putyovka narxlarini qimmatligidan norozi bo'lib, Farg'ona shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga murojaat qilishgan. Bizni masala ishlattirmay qo'ygandan keyin hamma shoqirlar bekorchi bo'lib qoldi, ishsiz. Ma'lum bo'lishicha, Farg'ona Marg'ilon yo'nalishida tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchi tasvirdagi shaxs o'zining 3 nafar sherigi bilan ushbu yo'nalishda qatnovchi avtomashinalar egalaridan kunlik chipta narxi uchun 17 ming so'mdan pul talab qilishgan. Bizdan hamma o'sha prezidentimizga ming rahmat deyman. 300 ming dollar o'zlarining bankida bank qilib, o'sha yerda shu tirichilik turgan. Mashinalar hammasi tirichilik turgan. Bu tadbirkorlarni bizdan pul talab qilyapti 17 ming. Olmaysan olgan deyapti. Qanaqa zo'ravon deyapti. Hatta bro, men bilan shartnoma tuzishga majbur bo'lasiz. Men bilan ishlashga ham majbur bo'lasiz. Tadbirkor va uning sheriklari o'zlari boshqarayotgan mas'uliyati cheklangan jamiyatga a'zo bo'lmagan va belgilangan to'lovlarni amalga oshirmagan haydovchilarni haqorat qilib, yo'lovchilarni majburan avtomashinalardan tushirib yuborishgan. Kelib, bitaga kelib, to'rtta odamni oldi. O'tkizganimdan keyin Hasan kelib, "Olarmaysan vatdan, tushir odamingni" deb ta'kid qilib, o'ziga tegishli bo'ladi. Ol mashinamni oldi nima qilib chiqarmayapti bitaydan mana. Yo'q, men tomondan hech kimni so'kib, hech kimni bosim o'tkazilgan yo'q, bu haqida aytayapman. Garchi tadbirkor ularga bosim o'tkazmaganligini aytsa-da, video tasvirlar boshqacha manzarani ko'rsatib turibdi. Tushundingmi? Ta'minotdan maniki. Ta'minotga biz olyapmiz. Tushundingmi? Ta'minot menga olaman. Sizdan. Sizdan. Ha, olib kel hammasini. Gapirsiz ukama. Chiqqan mashinani orqasiga tugib olyapti o'zini. Bu qanaqa bu tadbirkor? Bunaqa bo'lmaydi, tadbirkor xalq uchun ishlaydi. Qochinda stanga pul beradi, yo'q hamona. Yo'q, yengil olib, qo'l yosh katta odam endi. Yur. Biz orqamizda farzandlarimiz, ota-onalarimiz bor. Ularni o'ylab, biz tinchlik yo'l bilan hal qilish uchun biz mashinaga yetarli murojaat qildik. Yo'q, ot yo'lsozlar aytyapti, men qaytib kelaman. Qaytib kelasiz, odamlar bo'ldi, mana hozir kelyapti, chaqiryapti mana. Mazkur holat yuzasidan ushbu tadbirkor va uning 3 nafar ishchilariga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183 va 194 moddalari tartibida hujjatlar rasmiylashtirilib, 5-noyabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona shahar sudiga taqdim qilindi. 40 nafar haydovchilarga nisbatan mayda bezorilik sodir qilib, ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talabiga bo'ysunmagan tadbirkor va uning 1 nafar sherigiga nisbatan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Shuningdek, yuqoridagi holatga aloqador yana 2 nafar shaxslarni qidirib topish yuzasidan tezkor qidiruv tadbirlari davom ettirilmoqda. Fuqarolarimizdan har qanday harakatni qonun doirasida amalga oshirishlarini so'rab qolamiz.